Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Biz bugun Qo'ychirchiq tumani, xalq tili bilan aytganda, Пятилетка damiz. Ukam Xolik, taniysizlar. Juma aksiyagi joylarini обзор qilib ketganmiz. Dimka 04, bilasizlar, yosh avlodni qo'llab-quvvatlab kelgan ukamiz. Ham qassob, ham chempion ekan. Aka, sizga ilhomlanib, juma aksiya ommaga chiqarib bering. O'zimni xalqimga, mahallamga, elga xizmat qilmoqchiman degan maqsadda yaxshi ishlarni boshlabdi, xayrli ishlarni boshlabdi. Bu buqani boqilyapti, hali ham Ha, boqilyapti. Boqilyapti. Xudo xohlasa, qachon so'yiladi bu ukam? Xudo xohlasa, hozir Instagramda obunamiz 86 mingta. 100 mingta bo'lishi bilan buni xalq uchun 105 ming so'mda go'shtini sotamiz, aka. 105 ming. Ha. Voy, вообще шоколад. 105 ming. Akalar, ukalar, opalar, singillar, Пятилетка da shu ukamiz 100 mingta bo'lsa, 105 ming so'm. Вообще шоколад narx. Zo'ridan zo'ri buqani, chempioni. Bizada yengil narxda bo'ladi, zo'ridan zo'ri bo'ladi. Ukam o'zimizga o'xshab mana yosh avlod поддержка uchun.